nikohda ichgan qasamlariga amal qilgan oilani idealni hisoblayman dedimda, kommentga kirsam, o'zbek ayollari endi shunaqa yozibdi. Bormikan shunaqa erkak dedi. Keyin mana shu bolaga videoga oldim. Zalimmi 85% erkagi zalda pishirilgan ovqat deydi. Xotiningiz qilib bermadimi nima? Xotinini himoya qiladi mujikda. Endi charchiydi-da endi. Ha, xotiningiz vazirlikda ishlaydimi degan. Yo'q, uyda deydi. Charchab qolganda deydi. Mujikda yashiradi, g'ururi sizlarda uni, orisilar. Mayli qo'yavering deydi. Men sizga aytaman nima uchun ko'chada ishlayman. 2 marta etkisi kelmagani uchun. 1 marta aytadi erkak. Ikkinchi marta bitta o'zing. Keyin o'ylab qolaman. Vrodi nikohda nima deb qasam ichgan deylar. Xizmatini qilaman, yotib olib, polni toshsa ham billa, ha? Qiyinchilik kelsa ham billa. Nahotki ertalab turib, vaqtli turib qiyinchilik kelmagan, oilasini обеспечить qo'ygan o'sha erkak. Nahotki ertalab turib ovqatini idishga solib qo'yish mumkin emas. Meni seving, ovqat pishirganda emas deb. Hatto bo'lsa o'sha zalda chiroyli qiz ovqat pishirib turgan bo'lsa, birinchi ovqatini, qo'lidan bo'lgan ovqatini balki o'zini sevib qolar ekan. Keyin kim aybdor? Ha, siz xiyonatkor ekansiz deydi. Ha, bechora. Kim ko'proq amal qilmas ekan nikohda ichgan qasamlariga?